Время — это доктор. 3 yil ichida xulosamni chiqazdim. Davlat kechiradi, lekin muhimi qilgan xatolaringni o'zing tushunib yetishing. Qonun futbol emas, u bilan o'ynashib bo'lmaydi. Kutib olgani hech kim kelmaydi deb o'yladim. Kelibsan-da. Yaxshimisan, og'ayni? Sog'intirib yubording-ku. Intizorlik bilan kutilgan narsa ancha mazali bo'larkan. Ey, aqlli gaplaringga sani. Bo'pti, o'tir, haydi. Bitta joyga borib kelaylik. Og'ir kunda cho'zilgan qo'llar bir umrga esda qolarkan. Mani qutqargan joylar shet bo'ladi. Ham ma'naviy, ham moddiy. Мужик lar ko'p bu yoqda. Haydi, o'rtoq. Qalay taassurotlar? Nima qilmoqchisan endi, o'rtoq? Shaharga mandagi soxta Robin Hood kerak emas. Уже kamollarim ham eskirdi. Hazilkash. Xo'sh, ijodchi. Tugadimi, bo'ldimi? Ijodmi? Endi boshlandi-yu. Qonun chegarasidan chiqmay, аккуратно ishlaymiz. Vatanim menga ikkinchi imkoniyatni berdi. Bu yog'iga jamiyatga foydasi tegadigan inson bo'lmoqchiman. Bunaqa sharoitlarni qilib bergan yurtboshimizga, xalqimizga kattakon rahmat. Gap yo'q, tushunibsan. Ha, aytganchi, yaqinlaring qani? Har kim hurmati tugagan joyda tushib qoldi. Og'ir kunimda turmaganlar menga yaxshi kunimda ham kerak emas. Hozircha o'zimman. Ha, bo'pti. Yaxshi gaplardan gaplashaylik. Comeback muborak, родной. Endi u sizni qiynamaydi, xatolarini qaytarmaydi.